Ufa Oston o'rinov uchun qancha to'laydi? Yurtdoshimizning Spartakdan Ufaga o'tishi bo'yicha tafsilotlar ma'lum bo'ldi. Ufa Spartak yarim himoyachisi Oston o'rinovni sotib olish huquqi bilan ijaraga oldi. Metaratings.ru xabariga ko'ra, Ufa futbolchining 11 oylik ijarasi uchun 5,5 million rubl to'laydi. O'rinov maydonga tushgan har bir o'yinda kamida 45 daqiqa o'ynasa, bu miqdor 400 ming rubldan kamayib boradi. Agar o'yinchi jarohat olsa, ushbu shart hisobga o'tmaydi. O'rinovning Ufadagi yillik maoshi 600 ming evroni tashkil qiladi. Bundan tashqari, klub futbolchini 3 million evroga to'liq sotib olish huquqiga ega bo'ladi. Assalomu alaykum hammaga. Men Humoy To'xtamurodov, MMA sport ustasiman. Juda ko'pchilikdan savol tushadi, jismoniy holatimni qanaq qilib yaxshilasam bo'ladi deb. Sof savdo internet magazinida 100% garantiyali sport tovarlari, protein, gainer, BCA, aminokislota, masalan, charchaganingizda vastanavleniya qayta formani tiklash uchun Alhadaya qora sedana kapsulalarini xarid qilishingiz mumkin. Kim vesini oshirmoqchi bo'lsa, ozmoqchi bo'lsa, soch soqolini o'stirishni xohlagan akalarimizga minoksidil o'zini maxsus apparati bilan birgalikda sotib ularni tavsiya qilaman. Agar siz Sofsavdo internet magazinidan biror bir narsani xarid qilgan bo'lsangiz, u sizga foyda bermasa, Sofsavdo internet magazini sizlarga 100% qilib pullaringizni qaytarib beradi. Diyor Imomxo'jayev: "Bu mavsum Superliga yonida. Xabaringiz bor, bugun Milliy stadionda Superliga yangi mavsumi uchun qura tashlash marosimi o'tkazildi. Marosim yakunida PFL bosh direktori Diyor Imomxo'jayev qura hamda Superliganing yangi mavsumi xususida o'z fikrlarini bildirdi. Qur'aga ko'ra, dastlabki turning eng markaziy o'tishi kutilayotgan o'yin sifatida qaysi uchrashuvni ko'rsata olasiz? Menimcha, birinchi turda dastlabki 4 ta o'yin markaziy bo'ladi. Nasaf Paxtakor, AGMK Lokomotiv, Navbahor Sug'diyona, Turon, Qo'qon 1912 o'yinlari qiziq o'tadi. Ayniqsa Nasaf Paxtakor o'yini juda zo'r tushdi. Sababi ular Superkubokda ham to'qnash keladi. Hammasi tabiiy, hech qanaqa shubhaga o'rin yo'q. Bu mavsum Paxtakorning Superligadagi yurishi kuchsizlanish haqida fikringiz qanday? Ular bu yil nimalarga qodir? Fikrimcha, Paxtakor kuchsizlanmadi, aksincha bitta relsga tushib oldi. Ya'ni O'zbekiston chempionatidan umidli yosh futbolchilarni sotib olib, ularni yulduz darajasiga olib chiqyapti hamda xalqaro maydonda ko'rsatib bemalol sotyapti. Yangi futbolchilarni ham sotib olyapti. Germaniyada Bavariya xuddi shunaqa tendensiyada ish yuritadi. Men xursand bo'lgan jihatim, Nasaf xudo xohlasa muammolarni hal qilib, Ro'ziqul Berdiyevni saqlab qolsa, AGMK murabbiyini ketkazmasa bu juda zo'r. Tarkib yildan yilga kuchayib boryapti. Xuddi shunday holat Metallurgda ham kuzatilyapti. Qo'qonga ham mos tushadi. Andijon va To'ron xususiy klub, hozirda ularning mas'uliyati katta. Ularning zimmasiga ko'p narsa yuklangan. Lokomotiv ancha kuchayganini hamma ko'rdi. Yangi murabbiy keldi, tarkibda o'zgarishlar katta. Shuning uchun bu yilgi chempionat o'tgan yilgidan ancha qiziq o'tishiga ishonaman. Nima deb o'ylaysiz, debyutant To'ron ilk mavsumda qay darajada qiynaladi? O'tgan mavsumlardagi debyutantlar kabi ularda ham muammolar kuzatiladimi? Endi birinchi mavsum albatta oson bo'lmaydi. Hech kimda birinchi mavsum oson kechmagan. Har sohada birinchisi doim qiyin bo'lgan. Qaysidir ma'noda bu yaxshi va kerakli. Chunki keyin qiynalishmaydi. Hozirda To'ron stadionni tanib bo'lmaydigan darajaga olib kelgan. Birinchi turni o'zida o'tkaza olmasligi ham mumkin. Bu yog'iga Qo'qon bilan kelishishadi, ular akuka jamoalar. Muammo bo'lmaydi. Zidan, Simeone, Ronaldo va boshqalar futbol olamidagi eng taniqli juftliklarni yodga olamiz. David va Victoria Beckham. Bu juftlik nafaqat hayotda, balki biznesda ham uzoq yillik hamkorlar sanaladi. Ularning qo'l ostida hozir milliard dollardan ortiq mablag' mavjud. Bo'tsalarni mixkilgan futbolchi uchun bu summani qo'lga kiritish oson bo'lmagani aniq. O'z vaqtida taqdir ularni juda ko'p sinadi. Victoria Davidni bir necha bor kechirdi. Beks esa turmush o'rtog'ining ko'magi bilan qiyin kunlarni yengib o'tdi. Ayni damda ular sayyoramizning eng baxtli juftliklaridan biri sanaladi. Victoria AQShda moda va dizayn sohasida faoliyat olib bormoqda. Hozircha bu ulkan daromad keltirmayapti, biroq u o'z ishidan zavq olmoqda. Ronaldo va Georgina. Ular butun sport olamidagi eng ko'p muhokamaga sabab bo'luvchilar sirasiga kiradi. Ispaniyalik Georgina do'kondagi oddiy sotuvchi qiz bo'lishiga qaramay, kirishning mehrini va e'tiborni qozonishga muvaffaq bo'ldi. Ularning sevgisiga havas qilish mumkin. Xorij nashrlarining ma'lum qilishicha, Georgina va Ronaldo yashirin tarzda Marokashda nikohdan o'tgan. Hozirda ular 5 farzandning
ota-onasi sanaladi. Iker va Sara Carbonero. Ispaniyalik sevishganlar og'ir kunlarni boshdan kechirdi. Iker infarktni boshdan o'tkazgandan xabaringiz bor. Sara turmush o'rtog'ini har jabhada qo'llab-quvvatlab turdi. Bundan bir necha yil ilgari Iker Sarani saratonni yengib o'tishiga ko'mak bergan edi. Ularning ikkita o'g'li bor. Ular Lucas va Martin. Iker oyoqqa turgach Madridga qaytib keldi. Hozirda u Real klubida faoliyat olib bormoqda. Messi va Antonella Roccuzzo. Antonella Leoning birinchi muhabbati desak adashmagan bo'lamiz. Ular 2017-yilda nikohdan o'tishdi. To'y bundan avvalroq bo'lishi kerak edi, biroq rashk sababli ish ortga surilib ketdi. Ispan nashrlarining ma'lum qilishicha, Antonella juda ham rashkchi. U Leoga begona ayollar SMS yozishini juda yomon ko'radi. Hatto muxlislar bilan suratga tushishini ham xush ko'rmaydi. Messi hozircha talabchan turmush o'rtog'ini ranjitgani yo'q. Zidan va qirolicha Veronika. Veronika esa buning tamomila aksi. U o'z vaqtida Zidanning Juventusga o'tishini, keyinroq Real bilan shartnoma imzolashini tashkillashtirgan. Shu kunga qadar Zidanlar oilasi istiqomat qilgan barcha uylarni aynan Veronika xonim tanlagan. Azaynida murabbiylik faoliyatini boshlagach, Veronika yana u bilan katta voqealarda ishtirok etishni boshladi. Avvaliga u Zidanni Madriddan ketishga ko'ndirgan bo'lsa, keyin Florentino Perez bilan muzokara olib bordi va fransuzni ortga qaytishini ta'minladi. Ispan nashrlari Zidanning bir necha bor ayoli bilan do'kon aylanib yurgani aks etgan suratni namoyish etgan. Pike va Shakira. Shakira Pikedan 10 yosh katta bo'lishiga qaramay, ularning aloqalari juda mustahkam. 2010-yildagi jahon chempionati madhiyasini yaratish jarayonida tug'ilgan sevgi hali ham o'z kuchida. Ularning hozirda Sasha va Milan ismli ikkita farzandi bor. E'tiborlisi shundaki, 10 yildan beri tanish bo'lishlariga qaramay, ular hali turmush qurgani yo'q. O'zaro intervyularda er-xotin ekanligini ta'kidlashganiga qaramay, hali rasman nikohdan o'tishmagan. Simeone va Carla Pereira. 50 yoshini urib qo'ygan Diegoning katta yoshdagi farzandlari bor. U 20 yil davomida birga turmush qurgan ayoli Carolina Baldini bilan ajrashdi. Hozirda o'zidan 16 yosh kichik Carla bilan baxtli hayot kechirmoqda. Pereira xonim model va aktrisa, u ispan telekanallaridagi chiqishlari bilan juda mashhur. Carla Simeonega ikkita qiz tug'ib berdi. Argentinada tug'ilgan bo'lishiga qaramay, Carla Ispaniya fuqarosi. Shaxsiy hayot futbolga ta'sir ko'rsatadimi? Bu savolga bemalol ha deb javob berish mumkin. Taniqli murabbiylarning fikricha, uyda farzandi va turmush o'rtog'i kutadigan futbolchilar depressiyadan tezroq chiqib ketadi. Modellar va turli aktrisalar bilan uchrashib yuruvchi futbolchilarning o'yinida stabillik bo'lmaydi. Bu so'zlar haqiqatga yaqin. Balki shu sababli Ronaldinho o'z iqtidoridan kerakli darajada foydalana olmagandir. Chaqmoq. Shomurodov ikkinchi bo'ldi. Hamyurtimiz Eldor Shomurodov Veronaga qarshi Italiya A seriyasining 23 tur o'yinida gol urib ajoyib natija qayd etdi. Gap shundaki, hujumchi Genoa safida A seriya doirasidagi bahsda zaxiradan maydonga tushib 2 daqiqa yo 58 soniya ichida raqib darvozasini ishg'ol qildi va Genoyaliklarning eng tezkor gol mualliflari ro'yxatida 2-chi o'ringa joylashdi. Oldinroq 2019-yilning mart oyida Stefano Sturaro 1 daqiqa 32 soniyada Juventus darvozasiga to'p kiritib, bu borada eng yaxshi ko'rsatkichga ega bo'lgandi. Ikrom Aliboyevning jarohati jiddiy, u o'z hisobidan Germaniyaga ketdi. O'zbekiston milliy terma jamoasi a'zosi Janubiy Koreyaning Seoul klubi sharafini himoya qilib kelayotgan Ikrom Aliboyev anchadan beri bezovta qilib kelayotgan jarohatini davolatish uchun Germaniyaga ketgani ma'lum bo'ldi. Bu xususda milliy terma jamoamiz shifokori Abror Priyev o'zining Telegram'dagi kanalida shunday deb yozdi. Yana bir futbolchimiz Ikrom Aliboyev jarrohlik stoliga yotadigan bo'ldi. Uni anchadan beri bezovta qilib, jamoasida muqim o'ynashiga bermayotgan chov sohasidagi og'riqqa sabab bo'layotgan omilni bartaraf etishning so'nggi chorasi operatsiya bo'lib qoldi. Bunday paytda operatsiyani qayerda va kimga qildirish haqida professional futbolchi ming o'lchab bir kesadi. Ikrom ham shunday qildi va u kecha Germaniyaga uchib ketdi. MTJ a'zosining jarrohlik stoliga yotishdan tashqari ko'nglimni xira qilayotgan yana bir jihat. U barcha xarajatlarni o'z cho'ntagidan sarflamoqda. Operatsiya, aviachipta va hokazo. Men yurist emasman va Ikromning kontrakti bilan ham tanish emasman, ammo qanday vaziyat bo'lmasin, u to'p surayotgan jamoa ham yurtimizning aynan o'yin va mashg'ulotlar mahalla orttirgan tibbiy muammosini hal etishda javobgar ekanligi aniq. Bu borada masalaga oydinlik kiritilar. Asosiysi hamyurtimiz jarrohlik muolajasini muvaffaqiyatli o'tkazib olsa bo'lgani.